Kiraskalar qanday? Arqa kirilo? Narigirilo. 10 kirilo'da oldida? Ha, hurmatli obunachilar, navbatdagi tikuvimizni ko'rib turibsizlar. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana holat. Xo'p, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Navbatdagisi mana ko'rib turibsizlar, sizdan nosi. 99-yilda ishlab chiqarilgan lüks mashina. Xudo xolasa. Kiraskalar. Hurmatli obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi tikuvimiz ko'rib turibsiz. Deymiz aka narxini. 1800 kami bor. Kelishtirib beramiz. 1.5 hozirda qilishyapti. Hurmatli obunachilar, 97-yilda ishlab chiqarilgan tikuvimiz ko'rib turibsiz. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar. Tikuvimiz oq rangda. 2001-yilda ishlab chiqarilgan bo'lsa. Yili 2000 mi buni? Gap yo'q. Yumsoq balon. Ha, kiraskalari bormi? Motorlari, hadovlari, karobkalari yaxshi. Motor, hadovi, karobkalari yaxshi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Xudo xolasa bugun Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib bu qismga tikuvlardan sumka qilganmiz. Kamchiliklari bo'lsa, kommentariyga yozib borasizlar. Biz xudo xolasa to'g'rilab borishga harakat qilamiz. Arzonlarini dehqonbob, hamyonbob qilib xudo xolasa olganmiz, chiroylilarini olganmiz, xudo xolasa ko'rasizlar. Hammalaringizga juma ayyomi muborak. Keyingi qismlarga ham xudo xolasa Damaslardan, Matislardan, Lacetti, Gentra, Pentra, Captivalargacha qilib chiroyli qilib Sparklar ham olamiz xudo xolasa bugun. Sog'bo'linglar, keyingi qismlarda ko'rishguncha. Yan ko'p uchraladigan urologik ginekolog muammolarda asosan shamollashlar, prostatitlarda yordam berilgan asal pastani juda ham ko'p kishi biladi. Agar farzandli qiynalayotgan akalar bo'lsalarimizga mana bunday komplektlar ham bor. Va qolaversa jinsiy aloqa vaqtida vaqti cho'zib beruvchi tabletkalar, spreylar doktor D tavsiya qilayotgan bilasizlar. Mana bunday mazlaridan bor, mana bunday ayollarga kerakli kremlar ham bor. Qolaversa har xil ko'rinishdagi manaqa foydalanadigan jinsiy aloqa vaqti cho'zib beradigan tabletkalari bor. Doktor D tavsiya berayotgan jinsiy aloqani tabiiy ravishda 5-6 santimetr katater beradigan mahsulotni ham tavsiya qilamiz sizlarga ham akalar. Nomerlarga aloqaga chiqing, erkaklarga erkak operator, ayollarga ayol operator javob beradi. Bemalol savollarni beraverasizlar. Yili necha buni? 97 kareski. Kiraskalari qanday? Arqa kirilo? Narigirilo. 10 kiriloda oldida? Ha, oldida. Xo, mana bu tomondan ko'rinishlari kareski variant, yumshoq balon, motor, hadovoy, karobka. Joyda? Kiraskalari ichiga o'tmaganmi? Kaltak-paltak. Ha, silinib qolgan joyiga. Sochib qo'yilgan ekan, kela mana koreyski. Ko'pchilik so'rashadi. Motorlarda aybi yo'q. Motorda aybi yo'q. Chuvaradi-da, benzinda. Nechiga? 163 kare. Malades. Tikoda lekin xavfli 160 kare. Balonlarimiz holati yumshoq balon. Yangi qo'yib qo'yilgan ekan. Koreyski variant ishi holatimiz. Bu kinopkalar ishlayapti hozirda. Sidina holatimiz, ichki salon, rul 530 ming. Xo'p, karobka 5 tali bo'lan. Haqiqatda yaxshi pechat. Balonlarimiz yumshoq. Endi mashinani ko'rib yoqsa pul sanashatda. Chaklari zapaskalar. O'zingizlar bir ko'rib holatini, lekin mashinani bir yorilgan joyini ko'rmadim. Ov. Nech pul deymiz narxini? 2800 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. A variant yo'llari? Faqat naqdga. Bermaganimiz qancha bo'ldi bugungi bozorda? 22. 22ga berilmayapti. Qo'ssa beramiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Telefon raqamingizni ayting. 91lik. 91lik. 495. 495. 29 20.
29-26 raqamlariga aloqa etib ko'rasizlar. Shu yerda mashinasi? Ha, mana shu yerda hali bitta shu. Gap yo'q. Avtot bor. Xo'p. Hurmatli obunachilar, Andijon mashina bozoridan 2003-yilda ishlab chiqarilgan Tikodan boshladik. Xo'p, mana shu tomonda kaltaga bor ekan. Kapotga ham o'tganmi? Xomash tomonda ozmos kaltaga bor deyishyapti. 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlari qanday aka? Motorlari yaxshi. Yaxshi, xudo xolasi. Moyemaydi. Qiziqaroq qo'yib chiqaramiz. 2003dan minaman deganlarga mana. Xo'p, gaz o'rnatib olsalaringiz ham bo'laveradi bunga. Ruxsat beradi xudo xolasi. Korobka nechtali? 5tali. 5tali korobka. Ichki holati. Qopchi xolli lolam qilib qo'yilgan. Magnitofon. Ichki holatimiz. Bagajda olsa bo'ladimi? Bagaj. Bo'pti. Xo'p. Balonlarimiz yumshoq akalar va mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, salonlarini bir ko'rsataylik sizlarga mana, stolga holatlarini bir. Ko'ringlar mana. Ichlari yaxshi salonlari. Nech bildingiz bu narxini? 1800 kami bor, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa. Sog'lanib beramiz. Ha, variant yo'llarichi? Naqd. Faqat sizlarga. Shu yerda mashinasimi? Shu yerdagi. Shu yerda bitta ana xudo xolasi. Generalnidasiz-da? Generalniga o'tkazib beramiz aka. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 90lik. 060 4990. 4990 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, navbatdagi Tikoyimiz ko'rib turibsizlar. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana holatini ko'rishingiz mumkin. Yumshoq balonlar qo'yilgan. Kraskalari bormi? Qayerlarda? Aka kraskalari qanday? Mas tomonda kriloda bor ekan, qolgan joyi toza deyishyapti mana. Xo'p, oldilarini ko'rishingiz mumkin. 99-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Men kelganman mashinaga. Akkumulyator holatimiz. Rasxot yo'q, akkumulyator bor. Endi keldim. Motorda rasxot yo'q aka. Akkumulyatorni yangi bosib qo'yibsiz, yumshoq balon. Bu ham yaxshi holatda. Korobkasi 5talik. 5talik korobka. Xo'p, ichki salonlari zo'r va yuzdan chiroyli qilib qo'yilgan. Xo'p, barq qilib qo'yilgan. Oo. Sal yaqinroq ko'rsatdik. Shtobi. Mazza qilinglar ko'rib. Tirichligimiz sizga aka bu. Stolchalari butun. Stolchalari butun. Chexol yangi taqib qo'yilgan, barq qilib qo'yilgan, lilolim pollik. 562 ming yurgan magnitofonlarigacha bor. Motorlar yangi chiqqan chunga yo'q aka. Ha, motor ham yangi qilib bo'lgan. Stokerlari mana joyida, patolog. Patologni ham zo'r qilib qo'yibsiz. O'zi sayladingizmi axir buni? Ha. Tamirobkalarigacha mana akalar. Mashinamiz xudo xolasi. Ha, to'ralasi ham butuni xudo xolasi. Farqlarini ham bir ko'rsatib qo'ying. Mana. Mana akalar yuraverasizlar. Chakida turibdi. Xo'p, arqa holatiga keladigan bo'lsak, zapaskalar ham bor ekan. Mana akalar zapaskalar, arqalarini qarang mana. Chakida turibdi. Haqiqatda yorug' tushmadi. Oldi, orqada kalta yo'q. Oldi, orqalari butunda endi mashina. Nechta bildingiz aka narxini? 2800 cha o'tib beramiz. 2800 kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz, xudo xolasi. Variant yo'llaricha aka. Variantlar chiqaveradi, 1.5 ming pulsa. 1.5 ming puli bo'lsa, kelishilgan holatda 3 oygacha qilib berasiz, xudo xolasi. Shu yerda bitadi dokument, shu yerda mashinasi. A, baho berishmadimi agar sir bo'lmasa? Berishyapti aka. Qancha sir bo'lmasa? 23 kirishyapti. 23 berishdi. Qo'ysa beramiz, xudo xolasi. Telefon raqamingizni ayting. 99 3 8 3 8 97 12 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz kimga ma'qul kelsa. Bozoringizni bersan kim.
98 yılda işlep çıkarılıyken navbatdagi ismini görüp durursunuz. Sizden nasibetti. Balonlarımız yumuşak. Kiraskası kandı. Kiraskası bir evi de var. Kirli prilaj açamaz. O şimdi bütün mü? İçleri yutmayan o şimdi. İçi yutmayan. İçi yutmayan. Olur. Karopya ne işleri bunda? Karopyası ne işleri? 5 talik. Motorlar 3 milyon kum sarıp olup motor koydu. Yenge kıpoyduz hocam. Yenge motorlar. Balonları yenge. Akümülatörü yenge. Akümülatörleri yenge. Alo. Balonlarımız kolatı. Sizki tırışçılığı da indi. Ama ki? Hop, içki salon görüp durursunuzlar. Hop, sizinle kolatımız. Lillo'nun kolluk. 563 bin yürgen. Pioneer, magenta kolla kop boyluyum. Stogelerinden bir görsettik. Stoke holatlarımız. Mena hurmatli obunachilar. Arka balonları. Arka balonları jinde jonliroq ekan. Hoppa. Ancha-muncha shumka qilib, arqalari ham butun yaxshi holatda. Zapaskamiz bor, diskasi yo'q ekan. Chaklari. Nechi bilan endi bu? Amaki? 2000 deyapman, kamini qilib beraman. 2000 kamini qilib berasiz, xudo xolasa. Variantga beramizmi? Tanish bo'lsa beramiz. Beriladi, bir ishonarli. Ishonarli bo'ladi. Odamlar chiqib qolsa, xudo xolasa. Aloqaga chiqsa, bermaganimiz 1600 ga bermaydi. 1600 ga mashhur bozorda bermayapsiz. Telefon raqamingizni ayting. Aka 97 lik. 97 lik. 838. 838. 4149. 41-49 raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar akalar. Shu yerda bitta dokumentlar ishonarli xudo xolasa bir ishonarli odamlar chiqib qolsa variantga ham bera olamiz deyshyapti. 99-yil yilda ishlab chiqarilgan lyuks mashina xudo xolasa. Kiraskalari qanaqa? Bir qator bo'lgan. Mashina butunmi amaki? Motor qismi. Motor qismiga keladigan bo'lsak, akalar, xo'p, mana oldilarini ko'rishingiz mumkin, akkumulyator holatimiz. Mana bu tomondan ko'rinishlari 99-yil yilda ishlab chiqarilgan mashina. Oldilari ham mana butun holatda, xudo xolasa. Balonlarimiz holati. Karobkasi nechtali buni? 5 tali lyuks. Lyuksda 5 tali bo'libdi. Sedina holatimiz. Xo'p, 419 ni yurgan magnitofon, 5 tali karobka, ichki salon. Stokalarini ham bir qator ko'rasizlar. Va mana arqa holatimiz akalar. Nech pul deyapsiz tog'a buni? 2000 kam bor. 2000 kami bor, kelishtirib beramiz. Bugungi bozorda baho berishmadimi? Qiyatdi, bari. Variantga. Naqdga tushib berasiz, xudo xolasa kelishtirib. Naqdga beraman aka. Gap yo'q. Variantga beramizmi o'zi? Yo'q, faqat naqdga. Sizga pul kerak. Ha, pul kerak. Telefon raqamingizni ayting. 94. 94lik. 432. 63. 28. Shu yerda bitadi dokumentlar, aloqaga chiqib o'ramiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, 99-yil yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi tikoyimiz, ko'rib turibsizlar. Zavodskoy diska bo'lgan yangi qo'yib qo'yishibdi. Oq rangda. Kraskalarini qanday deymiz aka? 60% kraskalari bor. Yengil, ichiga o'tmagan-da endi, ha? Mashina mana, xudo xolasa.
yaxshi stansiyada turibdi. Olib insalaringizdan bo'lib maza qilib. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi. Uzi yopilib qopdi shekilli. Motorlari yaxshi deyishyapti mana. Oldi holatimiz. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi sizga? Dehqonchilik mashina. Motorlari yaxshi, xudo xolasa. Korobkasi nechtalik? 4 talik korobka. Balonlarimiz zavodsiz qo'y. Diska balon yaxshi holatda. Eshik holatimiz ichki salon, chexol, nilonim bo'lik. Xo'p, tablo ishlamaydi, pamoya. Pulti bor ekan, magnitofon. Oldilarini ko'ringlar buni. Ichlari polnistik mana. Stoka i patalonlarigacha chiroyli qilib. Sumka qilib qo'yilgan mashina. Eshiklarigacha. Musiqani pastlab turasiz. Xo'p, ha, arqani ochib bering. Qayerda mashinasi? Zelnamos. Bu kalonga dahshatu ey. Yo'q, yo'q. Masha aytadi endi. Ha, kalonga qolani. Aptechkalari bor. Aptechkalarigacha bor. Aptechkani billa ketadimi aptechka? Ha, aptechka billa ketadi. Ha, bo'la olar. Yangi olsangiz endi boshqa olasiz endi. Nech bildingiz aka narxini? 2,5 deyapti, sen kamini qilib beraman. 2,5 kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Ha, mashi bozorda bermaganimiz bo'layaptimi? Bo'layapti. Qanchani atrofi bo'layapti aka? 2 ni pastroqdan so'rashyapti. 2 ni pastroqdan so'rashyapti. Qo'ssa beramiz, xudo xolasa. Ha? 2 ni yonverda qilish og'irsin. Kimga yana yo'q? Bo'la olar. Bilyapsizmi? 99 aka. Telefon raqami. Hech bilmaysizlar. 91lik. 91lik? 167. 167. 76. 76 77. 76 76. Ha, 76 76 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar. Yana bittasini ayting. 2,5 kami bor ekan. 33lik 168. 3lik 168. U ham 276. 76 76. Ha, zelnamos mashinasi ekan, bemalol aloqaga chiqa olasizlar, dehqonchilik mashina, xudo xolasa. Men bu tomondan ham ko'rsatib qo'yay. Ikkita nomerlari bor ekan, aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar, TKO'yimizni hozir obzor qilamiz akalar. Zavodskoy diska balon. Kraskalari qanday? Kraskasi 52. 52 yillik mashina butunmi, xudo xolasa? Yili nechchi edi? 98 yılda ishlab chiqarilgan mashina. Motor yaxshimi? Rasxot yo'q. Rasxot yo'q deyapti motorda akalar. Akkumulyator holatimiz, gazi ham bor ekan-a. Nechtalik? 35 talik temir. Temir 35 talik. Qancha yuradi aka 35 talik bilan? 150 km. 150. 150 km yuradi. O'zini olib qo'yib bo'ladi. Xo'p. Korobkamiz nechtali? 5 talik. 5 talik. Chexol. Xo'p, barqob qo'yilgan, magnitofon. 400 ming yuribdi mashina. Lilolom qilib qo'yilgan. Ichki salon egalar. Qo'limizdan kelgancha shtobi mana ko'rsatib o'tyapmiz. Balonlarimiz holati. Bagajda olsak bo'ladimi? Bu kalonka. Bu 30 talikmi yoki 35 talikmi? 35 talik-a. Asa 16 ming 17 ming atrofida to'ladi-a. 17 ming bilan to'ladi, xudo xolasa. Gap yo'q. Dokumenti yo'qdir. Metanga bormi? Bor ekan dokumentlari ham. Nech pul deymiz aka narxini? 1800 kami bor. Kelishtirib beramiz. 1,5 hozirda qilishyapti. Qo'ssa beramiz. Faqat naqdmi variant bormi? Naqdga. Telefon raqamingiz. 250 250 90lik 90lik 256
65-06 raqamlariga aloqaga chiqib o'ramiz akalar. 35 talik temir metani bor, dokumentlari ham bor ekan. I mashina dehqonchilik 1.5 ming berishyapti ekan, berishmayapti ekan. Qilishyapti ekan 1.5 ming. Qo'shilsa ketadi deyshyapti akalar. Hurmatli obunachilar, 97 yilda ishlab chiqarilgan tikoyimizni ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagi tikoyimiz balonlarimiz holati, yumshoq balonlar mana. Bo'ldi mendek, xudo xolasa. Motorlar yaxshidur. Motorga gap yo'q. Oldilari ham gap yo'q. Oldilari yaxshi yo'q, ha? Butun mashina, mashina butun, bepardoz. Juvilmagan, qaralmagan, shunday olib chiqilgan. Ha, akalarimizda vaqt yo'q. Kitobi bu ishdan boshqa boshqa ishlari ham bor. Mana ichlarini ko'rishingiz mumkin. Buni ximchiska qilib, chiroyli qilib, ha? Chexolli lo'lim poli kraska necha foiz ustida, bormi? Petno bor. 60% petnolari bor ekan. 798 ming yurgan. Xo'p, magnita follari bor. Qo'yib olasiz. Ichki holatimiz akalar. Balonlarimiz holati zapaskalarigacha bor ekan mana. Zapaska ham bor. Gap yo'q, lekin mashinani prosta suv bitta. Butun mashina. Moyga qilsa bo'ldi akalar. Maza qilib minavorasizlar, mashina xudo xolasa. Yaxshi. Narxini nech bildingiz? 1800. 1800 kami bor. Kelishtirib ozgina kami bor. Beramiz xudo xolasa. Ozgina kami bor. Birinchi bozora baho berishmayapti. Yo'q, birinchi bozor. Birinchi bozor. 1.5 ming qilishdi. Ha, 1.5 ming qilishdi hozirda. Ha. Qo'ssa beramiz xudo xolasa. Faqat naqdga ketadi. Naqdga ketadi. Telefon raqamimiz. 480 480 5450. 5450 nechilik o'di? 88. 88 lik. Aloqaga chiqib o'ramiz akalar, xudo xolasa. Kelishtirib yo'lida qilib berishadi. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar, tikoyimiz oq rangda, 2001 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Xo'p, balonlarimiz sakadiska balon. Andijon mashina bozoridan, xudo xolasa. Kraskalari qanday aka buni? Tomdan pastida bor. Mashina yaxshimi, butunmi? Old arqalari. Old arqalari butun. Motorlari yaxshidur? Yaxshi, zo'r. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa motorlari mening oradi. Xo'p, mana raqamlari. Chaklarini ko'raverasizlar mana. Yashirmasdan. Korobka nechtalik bunda? 5 talik korobka. Ichki salon tayyor ekan. Chexol, milolim, bo'lik. Tablochasini qarang buni. 290 necha mina. Xo'p, 5 talik korobka, eshik holatimiz. Ancha-muncha shuncha qilinganmi endi bu? Ha, shunday qilingan. Xo'p, stoka i patologlarimiz mana chiroyli qilib qo'yilgan. Ko'rishlar mumkin. Balonlarimiz holati. Bagajda olsa bo'ladimi? Nasiga qilasiz ko'paytirchi? Akimat bilan xo'p, hurmatli obunachilar, mana arqa holatlari, chaklari, qozon holatlarimiz. Salonlarini ham mana qotaman. Stokalari ham yaxshi holatda. Nech bildingiz narxini buni? 2200 kami bor. Hozimos kami. Kelishtirib xudo xolasa beramiz. Naqdmi, variant yo'llari bormi? Naqd. Naqd aka. Telefon raqamimiz 95 lik. 95 lik. 072. 0122. Shu yerda bitadi dokumentlar. Bitadi. Baho berishmadimi mashina bozorida? Yo'q. Birinchi bozor. Bozoringiz bersin. Yili 2000 mi buni? 2000. Gap yo'q. Yumshoq balon.
Ha, kiraskalari bormi? Motorlari, hadovlari, korobkalari yaxshi. Motor, hadovi, korobkalari yaxshi, xudo xolasa. Gap yo'q. Yurishtirishlar yaxshi deyishyapti. Mana oldilarini bir qator ko'rsating sizlarga. Qiziqqanlar, loqayga chiqib ko'ramiz mana 2000-yilda ishlab chiqarilgan mashina. Balonlarimiz hurmati. Xo'p, beshik holatimiz Chexol, Lilolum, Polik. 637 000 yurgan 5 tali korobka. Mana akalar arqa holati. Nechi pul buning narxi? Narxini 16.5 ga berib yuboramiz oxiri. Berib yuborishdi 16.5. Magazin bo'lmas. Gap yo'q, faqat naqdga. Naqdda, xolisa bank qilib beramiz. Bank orqali ham chiqaramiz. Bank beramiz bank. Gap yo'q, telefon raqamimiz 99 006 006 05 05 33 33 raqamlarga aloqaga chiqaramiz. Bozorni bersan aloqaga chiqishamiz.